Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, kanalimiz kuzatuvchilari, hurmatli mijozlar. Tayyor bo'lgan eshik romlarimiz bor, alyumin hamda plastmassa profillardan yasalgan. Narxlari, razmerlari bilan tanishtiraman. Bu eshigimiz alyumin seriyali dupmokko rangdan tayyorlangan. 53 ruchkalar qo'yilgan, pastda PVX lambri bo'lgan. Bularda bittasining bahosi 1 million 400 000 atrofida chiqqan, o'sha standart razmer deyarli. Hamda bir romlarimiz bor. Biri 15 ga, biri 28. Ikkiga bo'lingan, bitta ochilish, ochilishi slojniy qilib yasalgan buni. Dvoynoy otkrivaniya qilingan. Akpenda turetskiy mexanizmlardan qo'yilgan bunga. Ikki xil holatda ochilishi bor. Yarim holatda forchka sifatida ishlatsang bo'ladi, hamda общий bitta ochib turib, obichniy ochilish ko'rinishida ham ochiladi. Akpen mexanizmlar qo'yilgan. Bularda bahosi 1 million 800 000 atrofida chiqqan. Bitta 4 ta romimiz hamda 5 ta eshik bor. Общий summa 16,5 million so'm bo'lgan. Endi programmada hisoblangan bu narsa hammasiga har xil summa chiqqan. Bu eshigimiz bor, Aqua Plus balkon o'rtadan yasalgan. Sifati juda zo'r. Joker petlalar qo'yib yasaganmiz bunga. Joker petlalar 120 kg'dan har bittasi yuk ko'taradi. Buni sifati juda yaxshi. Pastlari PVX lambri bo'lgan. Ruchkalarni ham sifatlisidan qo'yib yasalgan. Aynagi 2 qavat bo'ladi, stiklo paket. Alyumin eshiklarimiz, aynaklari 1 qavat gulli qilib qo'yib beriladi. Bularda bahosi 1 million 400 000 so'mdan chiqqan, 53 ruchkalar qo'yilgan hammasiga. Razmerlari 80 ga 1.96, 78 ga 1.96. 88 ga 196 deyarli razmerlar ozginadan farq qiladi xolos. Narxlari deyarli bir xilda chiqqan. Bu romimiz 1.15 ga 1.28. Hozirgi rom bilan razmerlari bir xil deyarli. Bu tomonda yana bitta romimiz bor, 1.60 ga 1.26. Buni ham ochilishi dvoynoy otkrivaniya qilingan, podokonnik 30lik yodovi stiklo paket qo'yib beriladi bunga ham. Общий shu romlarni, eshiklarni общий summasi 16,5 million so'mga tushdi. Sifati juda yaxshi. Buni montajlaridan keyingi holatlarini ham yana sizlarga qo'ldan kelgancha videoga olib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, agar shunaqa xizmatlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol WhatsApp, Telegram orqali aloqaga chiqinglar. Hisoblab qo'ldan kelgancha chiroyli ishlarni o'tkazib beramiz. Hammalaringizga omad.